avval xabar berganimizdek 2021-yil 6-7 mart kunlari Surxondaryo viloyati Jarqo'rg'on tumani prokuraturasi tashabbusi bilan yoshlar, o'smirlar va kattalar o'rtasida Prokuror Kubogi sovrini uchun ochiq turnir tashkil etildi. Dastlab mazkur musobaqaga start berilib, sportchilar o'z vazn toifasida kurash olib borishdi. Musobaqada Qoraqalpog'iston Respublikasi Tashkent shahri hamda Toshkent, Andijon, Qashqadaryo, Bukhara, Surxondaryo viloyatlari jamoalari ishtirok etishdi. Andijon viloyatidan kecha Surxondaryo viloyatiga keldi. 27 sportsmen bilan yetib keldi. Necha vazn toifasida? 33 kilo toifasi bor, 37 kilo. Kattalarda 80 kilo, 80 plus vazn toifalarida bor. Keyin yoshlarimiz bor, 24 kilo. Bizni Surxondaryo viloyatidan treyler kutib oldi. Yaxshi kayfiyatda keldi. Sharoitlar yaxshi. Bizga e'tibor ancha kuchli bo'ldi. Bizga e'tibor qilgan uchun murabbiylarga rahmat aytib qolaman. Sharoitlar yaxshi. Hamma o'zi. Eng yuqori vazn toifasidagi kurashchilaringizning imkoniyatlari haqida ham o'tiramiz. Xo'p. Eng yuqori toifada vazn sportchilarimizning imkoniyatlari xudo xolasa yaxshi. Ular ertaga tushadi. Imkoniyatlari a'lo darajada. Yaxshi tayyorgarlik ko'rgan. 27 sportchilarimiz ichida O'zbekiston chempionatida xalq namunali o'rinlar olganlar sportchimiz bor. Yoshlar o'rtasida O'zbekiston chempionimiz bor. Keyin kichkinalarimiz bor. Asha Vodiy chempionatida sovrinlar bo'lib, birinchi o'rinlar olishga hamas. Bo'lib o'tayotgan turnirdan xudo xolasa yaxshi niyatda kelganmiz. Hamma spetsial sportchilarimiz birinchi o'rinni oladigan umiddamiz. Sportchilarimizga ishonamiz va g'alaba qozonishga harakat qilamiz. Men Toshkent viloyatidan keldim. 58 kg vaznda kurash olib boraman. Men respublikada 2019-yil 3-o'rinda olganman 54 kg vaznda. Bu turnirga juda yaxshi tayyorgarlik ko'rdim. Trenerim bilan xudo xolasa 1-o'rinda olib ketishga harakat qilaman. Eslatib o'tamiz, Taekwondo va Tif bo'yicha bunday keng qamrovli musobaqa viloyatda 1 marta o'tkazildi. Biz Qashqadaryo viloyatidan keldik. 5 mart kuni ertalab yetib keldi. 30 nafar sportchi bilan keldi. Shunisidan 15 tasi o'zim shogirdlarim bilan. Xo'p. 2010-2005-2006 yil sportchilar bilan keldi. Sportchilarimiz har xil vazn toifalariga shogirdlarimiz bor. 33-37. Bugun hozir 2010-yil qissamiz tushdi. 1-o'rinni oldi. Musobaqa sharoitlari yaxshi. Bizani yaxshi kutib olishdi Surxondaryolilar. Men mehmonim Farangiz. Osa taekwondo deb turib bo'yicha turnir jars bo'ldi. Buda sevgi 1-o'rinni oldim. Jarsda o'tkazilgan hakim o'rinbosarlarga juda ko'p rahmatlar aytaman. Shunday ko'p yetishganim uchun trenerim Bekberganov Taniyarga rahmat aytaman ham ota-onama ko'pligiga rahmatlarni aytaman. Men ismim Sharofiddin. Taekwondoga o'z qiziqishim bilan kelganman. Taekwondo shug'ullanayotganimga 4 yil bo'ldi. Bundan men xursandman. Hozir chempionatda 1-o'rinni oldim. Hammaga ham tushuntiraman. Kelajakda niyatim men Olimpiada chempioni bo'lishim. Jarqo'rg'on tumani prokurori Kubogi sovrini uchun o'tkazilgan ochiq turnirning 2 kuni ham qizg'in va murosasiz bellashuvlarga boy bo'ldi. Ushbu musobaqada respublikamizning 7 viloyatidan kelgan 400 nafardan ortiq sportchilar bellashdilar. Mazkur sport turnirida Surxondaryo viloyatidan ishtirok etgan sportchilar 25 ta oltin, 25 ta kumush va 45 ta bronza medallarini qo'lga kiritishib, umumjamoa hisobida faxrli 1-o'rinni egallashgan bo'lsa, Toshkent viloyati 8 ta oltin, 6 ta kumush va 7 ta bronza medallariga sazovor bo'lib, faxrli 2-chi. Qoraqalpog'iston Respublikasidan kelgan sportchilar 2 ta oltin, 6 ta kumush, 4 ta bronza medallarini qo'lga kiritishib, faxrli 3-o'rinni qo'lga kiritdilar. Xudo xolasa endi oldimizda turgan O'zbekiston Kubogi bor, chempionat. Unga qadar hozir biz mana shu Jarqo'rg'onda 10 kunga sportga kelganmiz. Xudo xolasa o'quv yig'i mashg'ulotida sportchilarimizni o'sha sport formasini takomillashtirish maqsadida keldik biz mana. Xudo xolasa musobaqadan keyin qolib, dalshi
nima deydi, shug'ullantirib, ularni yuksak marralarga yetkazishga harakat qilamiz, mehnat qilamiz, O'zbekiston bayrog'i yuqori ko'tarishga. Mana musobaqamizda viloyatimizda ko'plab sportchilar qatnashdi. Komanda umum jamoa hisobida birinchi o'rinni qo'lga kiritdik. Bizning musobaqamizda Qoraqalpog'iston, Bukhara, Qashqadaryo, Andijon, Toshkent shahar, Toshkent viloyati ana shu kabi jamoalar qatnashdi. Musobaqa juda ko'tarinki ruhda o'tdi. Biz juda xursandmiz, kelgan mehmonlarga tashakkur bildiramiz. Bizga mana shu tumanimiz prokuraturasi tomonidan juda katta yordam qilindi shu musobaqani o'tishiga. Bularga rahmatlar aytib qolamiz. Sportchilarimizga omad tilaymiz, nasibimiz olimpiada chempioni bo'lishini tilab qolamiz. Bunday musobaqalarning tez-tez o'tkazilib turilishi hamda ishtirokchilarning o'zaro bellashuvlari, ularning imkoniyatlari va salohiyatlarini sinovdan o'tkazish sportchilarning o'z ustida yanada ko'proq ishlash imkoniyatini beradi. Ochiq turnir yakunida g'oliblar munosib taqdirlanib, ularga diplom va qimmatbaho sovg'alar topshirildi.